Bilasizlar. Masan topdim man oxiri. Olavering, olavering. Ha, okey. Sanmi Real Madridchilarga PlayStation'da, FIFAda karillagan? Ha, manman. Mana men keldim sani topib. Man O'zbekistondagi eng zo'r Real Madrid fan klubi man bo'laman. Man sani direktingga ham yozdim, kommentariyangga ham yozdim, umuman qaraganing yo'q. Okey, men PlayStation o'ynamayapman. San любой realchiga deganmisan, man sani topib keldim. Ha. Yo nima balo bo'lmisan? Nima degansan? Realchilar bilan o'ynayman, любой bilan deganmisan? Okey, anchadan beri o'ynamayman. Yo'q, man balo bo'lmasang chiqib ketaman. Men takka o'ynamayman. Nimadan o'ynaymiz? Любой shartingdan o'ynayman. Oling, aka. Любой, oling. Bo'ldi, bo'ldi, любой shart, a? Любой shart. Mana bu o'tgan safar dilikam tuxum qiluvdilar, sotchi. Yana bir tuxum yoramiz u. Voy! Jim, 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 jim. Voy, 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 voy. Nima gap, nima gap? Voy, mana buni silliqligini. Bitta o'p qo'y. Zo'r! Zo'r! Mana, endi biza nuqta qo'yamiz. Zo'r mana. Lewandowski, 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 Lewandowski. Ikkita yana, ikkita davay. PlayStation'da ham yordam beryapti-da. Masuka! Shunaqamidi? Shunaqamidi? Bolalar hal qiluvchi 3-o'yin boshlanyapti. Kim yutsa ham shart bajartiradi, короче. Realchilar like bosib turinglar. Men o'zim yoq yoq qo'raman bo'lamiz. Like pak so'ramayman. Kommentariyaga shunda shartni yozib yuboringlar, nima bajartiring. Masuka! Jim! Jim! Zo'r! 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 Ruben, zo'r! Ketdi mana bir gapi. Ketdi mana Lewandowski. Zo'r, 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 zo'r! Penalti, penalti! Zo'r! Umuman o'ynamagan. Joylariga bo'ladi. Mana! Mana! Zo'r! Shu ahvoli. Barselona the best of the best. Forever Visca Barca. Bu yog'iga faqat защита da yotilinadi. Мужик cha o'ynagin, ha. Мужик cha o'ynayapman nima? Nima? Vaqtni cho'zish nima ayibmi? Bo'ldi, nimasi yomon bolalar buni? Vaqtni cho'zish nimasi yomon? Nima farqi bor? Vaqt cho'za nima farqi bor? Turing endi, aka, nima gapiryaptilar-yu karillar. Mana shu videoni kommentariyasida hamma shart yozadi. Eng ko'p yozilgan shartni Real Madrid. Mana bu 15 ta elchi bajaradi. Barsachilar yorib tashlanglar, shularmidi O'zbekistonda Real orqasidan chiqqan? O'zbekiston o'ynaverdi. Oxirida omad, konkret omad deb keldi, gap yo'q. Bo'ldi. Shartmi? Shart. Bajar. Любой shart bajariladi. Bolalar kommentni bag'irlatinglar. Let's go! Biz bosamiz shartni. Yuring, ketdi, ketdi.